pul to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, pulning tili yo'q. Agar kredit olib qo'ygan bo'lsangiz, u yakshanba kuni ham foiz yig'ib yotaveradi. Pul siz uchun nima? Pul bu yaxshi xizmatchi. Ayol qizlarimiz oson va yengil yashashlarini tarafdoriman. Albatta mavjud. Agar biz pulni strategiya bilan sarflamaydigan bo'lsak, unda uni oqibati juda yomon bo'ladi. Nima uchun odamlarda qarzdorlik, nima uchun odamlarda kredit, nima uchun odamlarda pul yetishmovchiligi, nima uchun og'ir mehnat evaziga kam nima deydi, pul ishlab topish holatlari bo'ladi. Chunki asosan o'sha odamlarning pulni strategiya bilan ishlatmasligi va pulni aynan og'ir mehnat evaziga keladi deb o'ylash tafakkuri orqali paydo bo'lgan. Odamlar umuman olganda biz ko'p savol berganman mana shu ishlash jarayonimda pul siz uchun nima deb. Ha, ayol qizlarimizga so'raganimda aytishadiki, bu imkoniyat, sayohat, yaxshi obro'-e'tibor, yaxshi kiyinish, tilla yoki nima deydi, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lish deyishadi. Lekin hech qaysi bir ayol kishi aytmaydiki, pul bu yaxshi xizmatchi deb. Bilasizmi, pul insonga juda bir yaxshi xizmatchi hisoblanadi. Ya'ni pulni umuman nima deydi, dam olish kuni yo'q. Bilasizmi, agar kredit olib qo'ygan bo'lsangiz, u yakshanba kuni ham foiz yig'ib yotaveradi. Pulda dam olish kuni yo'q, pulni oilasi yo'q. Misol uchun, menga otpusk bering, men kasal bo'lib qoldim, menga yana nimadir kerak demaydi. Pulni tili yo'q, pul faqat xizmat qiladi, pul faqat ishlaydi. Odamlar esa nima qilishadi? Pul siz uchun xizmatchi ekanligini bilishmaydi. Pul, men pul uchun xizmatchiman, ya'ni pul topish uchun ishlashadi. Lekin agar biz tafakkurimizni ishlatsak, pul men uchun xizmatchi degan tafakkurga o'tadigan bo'lsak, ana o'shanda bizani pul bilan munosabatimiz o'zgarishi boshlaydi. Ana o'shanda biz strategiya bilan ishlashni boshlaymiz. Ayol kishi nima qiladi? Ayol kishi stressga berilsa ham pulni ishlatish bilan ovora bo'ladi. Ayol kishi biror bir narsadan xafa bo'lsa, xursand bo'lsa ham pulni sarflash bilan ovora bo'lib qolishadi. Nega? Chunki xizmatkor bo'lib qolgan pulga. Agar inson o'sha pul siz uchun xizmatchi ekanligini bilsa, miyani oladi va hissiyotlarni boshqarishni boshlaydi. Ya'ni qalbdagi hissiyotlar, har xil sizni jumbishga keltiradigan hissiyotlar sizni ishlatmaydi, ya'ni sizni boshqarmaydi. Aql aytadi, "Ey, to'xta, bu senga xizmatchi. Agar sen hozir buni ishlatadigan bo'lsang, seni buning uningga bu yetmay qoladi" deydi va natijada nima qiladi? Pul strategiya bilan, ya'ni sistemalashtirilmagan holatda ishlatilishi boshlaydi. Ko'rasizmi, bitta tafakkur evaziga. Siz u xizmatchi ekanligini bilsangiz va xizmatchi ekanligini miyaga tushuntiradigan bo'lsangiz, miya nima? Miya bu insonning eng dangasa, lekin eng aqlli organizm qismi hisoblanadi. Miya bilan butun organizmni boshqarsa bo'ladi. Daje og'riqni yengil his qilish mumkin. Misol, sizga hozir bitta misol keltiraman. Limon, tasavvur qiling limon. Limoni tasavvur qiling, limonni o'rtasidan kesdingiz. Suvini olib siqib olman. Nima bo'ldi? Og'izda suv paydo bo'ldimi? Siz limonni hali olmadingiz qo'lingizga, uni yemadingiz. Tushunasizmi? U miya sizga limon haqida informatsiya berdi. Miya sizga limon haqida buyruq berdi va buyruq natijasida miya butun organizmga his qildirishni boshladi. Agar miyaga siz to'g'ri tushuntira olsangiz, bu limon, bu pul, bu sizga xizmatchi deb turib, siz uni miyaga tushuntirib bera olsangiz, miya butun organizmga nima qiladi? Buyruq beradi. Miya orqali siz hamma narsani oson yengil qilishingiz mumkin. Faqatgina miya bilan ishlashni bilish kerak. Ana shunda ham strategiya bilan ishlash kerak. Ya'ni sistema orqali pulni ishlatish kerak. Bu senga xizmatkor degan tafakkurda bo'lsak, uni miyaga tushuntirib bera olsak, biz pulsiz qolmaymiz. Biz qarzdor bo'lib qolmaymiz. Biz kam ishlasak ham ko'p pulimiz bo'ladi. Odamlarni hozirgi kunda e'tibor bermay qo'ygan, ya'ni fokusini umuman e'tiborini chetda qolib ketgan narsa bor. Bu vaqtni manaj qilish bor, boshqarish bor. Lekin ko'p eshitgansiz bu haqida. Lekin hayotni manaj qilish haqida eshitganmisiz? Yo'q. Hech kim eshitmayapti. Hech kim e'tiborida bo'lmayapti bu. Hech kim mana shu hayotini boshqarish kerakligiga e'tibor berishmayapti. Agar inson hayotini boshqarishni boshlasa,
Demak, unga qarang, obro'-e'tibor ham oson kelishi boshlaydi. Lavozim, martaba, daraja ham oson kelishi boshlaydi. Boringki pul, boringki siz juft halolingizga yaxshi nima deydi, suyukli yoran bo'la olasiz. Natija nima? Siz hayotingizni manaj qilishingiz kerak. Qarang, bomdoddan keyin hech 2 soat yoki 3 soat vaqtingizni o'zingizni mana shu yaxshi ko'rayotgan ishingizga bag'ishlab ko'rganmisiz? Da, juda ham barakali bo'lgan. Na, barakali bo'ladi. Hayotingizni manaj qilish bor, kuningizni manaj qilish bor va vaqtingizni manaj qilish bor. Siz vaqtingizni qo'yib turing, kuningizni qo'yib turing va hayotingizni manaj qilishni boshlang. Misol, nima buyurilgan sizga? Ibodat qilish buyurilganmi? Manajga kirgizish kerak. Vaqtida uxlash buyurilganmi? Misol uchun soat 10 dan keyin agar o'tiradigan bo'lsangiz, kuningizda baraka bo'ladimi? Bo'lmaydi. Kuningizda baraka bo'lmaslik natijasida hayotingizda bugun qilmoqchi bo'lgan ishingizni qila olasizmi? Qila olmaysiz, qolib ketadi, to'g'rimi? Boring. Ayol kishi qiladigan vazifalar hayotini manajiga kirish kerakmi? Ya'ni boshqarishga kirish kerakmi? Qilish kerak. Halim bo'lish kerak yoki bo'lmasam umuman olganda hayotning manajlariga 5 ta narsa kiradi. Sog'lik, er-xotin munosabatlari, Alloh bilan munosabat, sport. 5-inchisi esa jamiyat bilan munosabatimiz. Mana shu 5 ta munosabatni biz joyiga qo'yadigan bo'lsak, bundanzgina, undanzgina qo'yadigan bo'lsak, ana o'shanda bizani pulimizda baraka bo'lishi boshlaydi. Yana bitta narsani aytib ketay, shu yerda lifehack deydimi? Har kuni ertalab bomdoddan keyin uxlab qolmang va 2 soat, uzoq 2 soat o'zingiz yaxshi ko'radigan o'sha kasbingiz bor-ku, o'sha kasbingiz ustida ishlang. Telefonga qaramang, boshqa narsani o'ylamang, dunyo muammolarini tashab qo'ying va aynan o'zingizga yoqadigan o'sha ish bilan shug'ullaning. Asrdan to shomgacha bo'lgan vaqtda esa kitob o'qing. Asrdan to shomgacha, boring 10 minut, 15 minut, 20 minut. O'sha paytda insonning qorni ozgina och bo'ladi. Chunki ujinni kutadi. Abet uje o'tib ketgan bo'ladi va qorni ozgina och bo'ladi. Och holatda insonning miyasi juda yaxshi ishlashni boshlaydi. Qachon inson boylikka erishadi? Qachon insonda intizom, tizim paydo bo'ladi? Qachonki qorin juda ham to'q bo'lmasa. Ozgina ochlik holatda bo'lsa. Milliarderlar, umuman boy yoki muvaffaqiyatga erishgan odamlarning hayotiga nazar soladigan bo'lsangiz, ular asosan ochlikdan chiqqan. Nimadir yetishmagan, pul yetishmovchiligi, qarzdorlik, nimanidir vaqtida kiya olmagan, nimanidir vaqtida yeya olmagan, alam qolib ketgan, ha? Da, ehtiyoj. Ana shuning asosiy negiziga qaraydigan bo'lsak, och qorinlik. Inson qancha muvaffaqiyatga erishishni xohlasa, shuncha qorinni juda qattiq to'ydirib olish kerak emas. Shuning uchun asrdan to shomgacha bo'lgan paytda o'sha o'zingiz yaxshi ko'rgan kitoblaringizni ozgina-ozgina o'qib ko'ring va bir oylarda sizda juda bir chiroyli natijalar bo'lishi boshlaydi. Pul to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, misol 100% pul. Deylik 1000 dollar. O'sha 1000 dollarni 30ga 70 bo'laman va 30%ini kundalik xarajatimga ishlataman. 70%ini olib qo'yaman. Ya'ni olib qo'yishda bu kelajakka strahovka, kelajakka investitsiya yoki bilimimga, o'zimga investitsiya uchun. 30%ini men hozirgi kunda nima deydi, hozir kundalik xarajatlarimga ishlatish uchun olaman. Agarda bilaman, hamma ham 70%ini olib qo'yadigan imkoniyatda emas. Nobodo sizda mana shu efirimizni ko'rayotgan ayol qizlarimizda puli 70% olib qo'yadigan darajada bo'lmasa, unda 30%ini olib qo'yish, 70%ini kundalik xarajatga ishlatish kerak. 30%ini 3 ta sferaga olib qo'yish kerak. Birinchisi ehson. Alloh aytgan, shukr qilsang ziyoda qilaman deb. Pulingizni shukrini qachon ziyoda qilasiz? Demak, ehson orqali. Pulingiz kam, qarzdorsiz, kreditingizni yopolmayapsizmi? Demak, ehsonni tezroq qilish kerak. Doimiy qilish kerak. Ehson uchun 10%. 10% kelajakka investitsiya. Kelajakka strahovka deylik. Strahovka, misol uchun biror yomon holat bo'lib qolishi mumkin, o'sha holatingizga olib qo'yishingiz kerak 10%ini har oy. Endi yana bitta 10% bu o'zingizga investitsiya uchun. Misol kurslarda o'qigingiz keladi, a? Yoki bo'lmasam kitob sotib olgingiz keladi. Mana shunaqa o'zingizni rivojingiz uchun 10%ini olishingiz kerak. Qolgan 70%ini esa siz kundalik xarajatingizga ishlatishingiz kerak. Endi 70%ini 30 kunga bo'lish kerak. Misol, 1 million bo'lsa, 700 mingni 30 kunga bo'lib, kuniga 25 mingdanmi, 30 mingdanmi tushishi mumkin. 25 ming, 30 mingdan ortig'ini ishlatish kerak emas.
bu joyda aql bilan kelishib olish kerak. Ya'ni miya bilan kelishib olish kerak. Stressga tushganingizda yoki nimadandir xursand bo'lib ketganingizda yugurib shopping qilishga ketib, keyin uyog'iga qarzdor bo'lib o'tirish kerak emas. Sizning bazangizda 25 ming pul bor. Agar 25 mingdan uyog'iga o'tsangiz, bo'ldi, sizni pul qul qilib oladi. Siz pulga xizmat qilishni boshlaysiz. Siz pul sizga xizmat qilishni boshlamaydi. Tushundingizmi? Shunaqa. Yaxshi daromadga chiqish uchun men har doim ayol qizlarimiz qiynalmasdan, oson va yengil yashashlarini tarafdoriman. Va har doim kurslarda ham, umuman suhbatlar jarayonida ham to'xtang, o'zi yengil yashash mumkin. Oson yashash mumkin. Uning uchun siz Allohga mana bu aytganini qilishingiz kerak. Yoki bo'lmasam hayotingizni manage qilishingiz kerak. Hayotni menejida ham bab ibodat bor. Demak, oson va yengil yashash mumkin. Shu bilan birgalikda kam ishlab ko'p daromad topish mumkin. Buning uchun keling sanimiz nima qilamiz? Birinchi o'rinda niyatni o'zgartiramiz. Ko'p oldin shunaqa bo'lgan 32 yoshimgacha menda ko'p pul bo'lish uchun men ko'p ishlashim kerak deb o'ylaganman. Va bu tafakkur hozir ko'p ayollarimizda bor. Ko'p pul topishingiz uchun ko'p ishlashingiz shart emas. Bitta niyatni o'zgartirsak bo'ldi. Demak, men Alloh menga oson va yengil yo'lidan va kichkinagina xizmatim evaziga, ya'ni Alloh buyurgan amaldan tashqariga chiqib ketmagan holatda pul topishni niyat qildim, niyat qilaman. Tushunasiz? Undan keyin esa hayotingizni manage qilish orqali, o'sha 5 ta jabhani joy-joyiga qo'yish orqali, keyin ihsonni ko'paytirish orqali, undan keyin ota-onaga xizmat qilish, agar siz oilali bo'lsangiz, eringizga itoat qilish orqali, ulardan chiqib ketmagan holatda. Undan keyin esa har bir ayol qizi o'zini kuchli tomoni bo'ladi. Alloh taolo har bir insonni 34 xil qobiliyat bilan yaratgan. 34 xil qobiliyatni yoki 5 ta yoki 6 tasi bilan har bir inson muvaffaqiyatga erishishi mumkin. 5 yoki 6 ta qobiliyat bilan. Bor bu, bor. Faqat biz uni ko'ra bilishimiz kerak. Qo'rqmaslik kerak. U sohadan bu sohaga o'tdi, bu sohadan u sohaga o'tdi. Yo'q. Har bir narsa biz uchun sababchi. Ya'ni o'sha oxirgi etapga yetib kelganimizgacha nimadir tajribaga ega bo'lishimiz uchun sababchi bo'lib keladi bu. O'sha kuchli tomonni topish, qobiliyatini topish, ana undan keyin kam ishlab ko'p daromad chiqish dedik-ku, qaymoqli joyi bu shaxsiy brand qilish. Shaxsiy brand qilish orqali siz ko'p odamlarga manfaatingiz tegishi mumkin. U ham o'sha birinchi o'ringa qaytamiz, ya'ni niyat dedik-ku. O'sha niyatni to'g'ri qilish orqali shaxsiy brend qilsangiz. Chunki bilasizmi, zamon shunaqa rivojlanib ketyaptiki, 2 yillardan keyin, 1 yillardan keyin shaxsiy brendi bo'lmagan odamni bozorda, ya'ni jamiyat bozori deydigan bo'lsak, o'rnini topish yoki yaxshi bir daromadga chiqish yoki odamlarga manfaati tegish juda qiyin bo'lib qoladi. Qachon siz manfaatli bo'la olasiz? Qachon shaxsiy brendingiz bo'lsa albatta. Sizdan siz kimgadir yordam berishingiz kelyapti, lekin yordam berishga muhtoj, haqdor odam topa olmaysiz. Agar shaxsiy brendingiz bo'lmasa. Shuning uchun ham shaxsiy brend qilish juda ham muhim. Mana shu orqali biz kam ishlab ko'p daromad topishimiz mumkin. Shaxsiy brend mavzusi bu juda katta mavzu hisoblanadi, chunki shaxsiy brend faqatgina Iman Ahmedovni yoki Murod Nazarov deyishmas. U juda katta bir mavzu, shuning uchun bu mavzuni keyingi sonlarimizda Xudo xohlasa batafsilroq yaratib beramiz. Hozircha siz bilan mana shu mavzuda, ya'ni kam pul strategiyasi bo'yicha Iman Ahmedovni bo'ldi. Siz bilan o'z fikrlarini bo'lishdi. Keyingi sonlarimizni ham albatta ko'rib kuzatib boring.